Bollywood aktrisalari chiroyi tufayli, hattoki dunyo go'zali tanlovlarida ham g'olib bo'lgan. Bu safar India.com saytida olib borilgan so'rovnomalarga ko'ra, yulduzlarning orasida eng chiroyli ko'zlarga ega aktrisalar saralab olindi. Marhamat, ular egallagan o'rin qanchalar haqiqat ekanligiga guvoh bo'ling. Kajol 41.06%. Hind kinosida eng ta'sirchan rollar bilan barchaning ko'nglidan joy olgan aktrisa Kajol eng chiroyli ko'zlar sohibasi deya tan olindi. Uning jigarrang katta ko'zlari so'zsiz ham gapira oladi. Rani Mukerji 39.04%. Bengalcha go'zallikka ega aktrisa Rani Mukerjiga birinchilik uchun bir nechta ovoz yetmadi. Natijada u o'zining amakivachchasi Kajoldan keyingi o'rinni egalladi. Yulduzning och jigarrang zaytunsimon ko'zlari chindan ham diqqatga sazovordir. Aktrisa pardozsiz ham ajoyib ko'rinishga ega. Vidya Balan 603%. So'rovnomada Vidya Balan faxrli 3-chi o'rinni egalladi. Aktrisa hind go'zalligining timsoli hisoblanadi. Uning betakror ko'zlari shaxsiyatiga joziba bag'ishlaydi. Karina Kapur 4%. Karina hamisha iste'dodi bilan tomoshabinlarni o'ziga jalb etib kelgan. Aktrisa hind ayollariga xos yorqin va g'ayrioddiy ko'zlarga ega. Kankuna Sen Sharma 23%. Kankuna qisqa muddat ichida 2 ta milliy mukofotga sazovor bo'ldi. Uning ko'zlari allaqanday hissiyotlardan so'zlaydi. Ajablanarli holat shundaki, dunyo go'zali deb tan olingan aktrisa Aishwarya Rai ushbu so'rovnomada 1% ham ovoz to'plamadi. Ammo aktrisaning ko'zlari boshqalarnikidan farqli o'laroq o'z chiroyiga ega.